Şiddet bilen rivojlanayotgan O'zbekiston kelajagi farzandingiz kabi bilimli, shijoatli yosh avlod bo'ladi. Sizning mashaqqatli mehnatingiz, zahmatli hayot yo'lingizning mevasi balog'at yoshiga yetmasdanoq rahmat eshitib, oilangizga munosib farzand ekanligini isbotlamoqda. Uchtepa tuman hokimiyati mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi. Shuni Alam qayg'usida yondim ey, o'zimni uxlata olmayman. Parvardigor hurmati bo'lay desang jannati Parvardigor hurmati Muhammadning ummati ona joning rozi qil, volidang rozi qil